Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson. Iflos bolam keldi meni. O, Jitavr. Otam. Yoqqa, iflos. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ota, mana niyat qiluvdingiz, sovg'a olib keldim sizga, Jitavr. Menga qara, mana otamga deb yozib qo'yganing nimasi bu, ha? Otamga deb yozib qo'yganing. Men senga maktabga sumka olib bergan paytim o'g'limga deb yozib qo'ymaganman, ha? Yo institutga tiqqan paytim institutga o'g'limga deb yozib qo'ymaganmanmi? Uylantirdim, xotin olib bergan paytim fataga o'g'limga deb yozib qo'ymaganmanmi? Nima minnat qilasan menga? Ha? Kecha akang keldi. Gentra aka otamga deb yozib kelgan, o'zimini yurtdanglar. Shuni ichkilarga yuborib qo'yinglar-da. Tushunyapsanmi sen? Yo'q, siz meni tushunmadingiz, ota. Sovg'a bu yoqda. Mana, yuring, marhamat. Bugun seni Ota, ana haqiqiy sovg'a sizga. uzatamiz. Fantaziyang yaxshi lekin. Sal cho'qnitasan-da, shuni mana yerga otamga deb yozib qo'ymaysan. Bor, mulla chaqir. Ota, Jitavrchi, Jitavr. Ya, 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 men mana degan narsani topdim, rahmat olim. Jetavur sen niyatingga. Jetavur niyatingga jetavur. Chimildiqdan.